Mening aqlli, zehnli o'quvchilarim, bugungi darsga tayyormisiz? Matematika darsini boshlaymiz. Darsimiz mavzusi 104 soni bilan 4 sonining ko'paytmasi, 416 soni bilan 4 sonining bo'linmasi. Ko'rinishda yozma ko'paytirish va bo'lish mavzusini mustahkamlash. Bugungi darsimizda siz xonalardan biri 0 ga teng bo'lganda 3 xonali sonni 1 xonali songa ko'paytirish va bo'lish algoritmini qo'llanasiz. Dersimizni masalali ertak bilan boshlaymiz. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Astana okeanariumida yirtqich baliqlar, qo'ng'ir papu va mo'ylovli iniga akula yashar ekan. Bir kuni bu ikki baliqimiz kim uzun deb bahslashib qolishdi. Qani bolalar, shu masalani to'g'ri hisoblasak, qo'ng'ir papumi yoki inagi akulami qaysi biri uzunligini topishiga yordam beramiz. Unda diqqat bilan eshiting. Qo'ng'ir paku 1 metr 8 santimetr. Enaga akula esa undan 4 marta uzun. Qani bolalar aytingchi, qo'ng'ir paku uzunmi, enaga akula uzunmi? Endi daftarimizga masalaning shartini yozib, yechimini javobini hisoblab o'qituvchingizga yuborib qo'yamiz. Men tez hisoblayman. Bolalar, zinapoyaning tepasida yurgan mushukchaga pastga tushishiga yordam berishimiz kerak. Buning uchun qaysi bir o'quvchi misollarni tez hisoblab o'qituvchiga yuborsa, shu o'quvchi mushukchaga yordam bergan bo'lib hisoblanadi. Diqqat bilan eshiting. Misollarni daftarimizga ustun shaklida yozib, o'qituvchiga yuborishimiz kerak. Barakalla bolajonim, men sizlarga ishonaman. Albatta, mushukchaga yordam bera olasiz. Ifodalar yozing va ularning qiymatini toping. O'quvchilar, ko'paytirish amalining komponentlarini esimizga tushirib ko'raylikchi. To'g'ri aytdingiz. Ko'paytiruvchi, ko'paytiruvchi, ko'paytmaning qiymati. Endi shu ko'paytiruvchilardan ifodalar hosil qilib, ularning qiymatlarini topib, daftarimizga yozib, o'qituvchiga yuboramiz. Masala yechishda davom etamiz. Darsligimizda berilgan 3-chi masalani diqqat bilan eshiting. Hayvonot bog'idagi 3ta katta akvariumda 485 ta baliq bor. Birinchisida 109 ta baliq, ikkinchisida undan 2 marta ortiq baliq bor. Qolgan baliqlar 3-chi akvariumda. 3-chi akvariumda nechta baliq bor? Aziz bolajon, masalaning shartini daftarimizga yozib, yechimini, javobini yozib o'qituvchiga yuborib qo'yamiz. Moslashtirish testi. Santimetr va millimetrlarda ifodalangan o'lchov birliklarini bir-birlariga moslashtirishimiz kerak. Masalan, bittasiga yordam beraman, qolganlarni o'zingiz harakat qilasiz. 23 mm'imiz 2 cm 3 mm'ga teng. Ularni biz strelka yordamida birlashtirib qo'yamiz. Mana o'quvchilar, qolgan ifodalarni ham shunday birlashtirib, yozib, o'qituvchingizga yuborishni esdan chiqarmang. Darsligimizdagi 9-chi misolga diqqat bilan qarang. Okeanariumda 4 ta qiz bola keldi. Ular Adolat, Jamila, Sevinch, Maftuna. Ulardan ikkitasi bir xil yoshda. Sevinch Maftunadan kichik, Adolatdan katta ekanligi ma'lum. Qaysi qizlar tengdosh?
Aziz balacan, eğer siz biraz kıymasangiz, kattalardan yardım sorashingiz mümkün. Ve aniq cevabını yazıp, o'qituvchingizga yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin. Men sizlarga ishonaman. Har bir topshiriqni yozib, o'qituvchingizga yuborib turganingizga ishonchim komil. Uyga vazifa 18-betdagi 5-misolni ustun shaklida yozib, qiymatini chiqarib, albatta o'qituvchiga yuborib qo'yasiz. Aziz balacan, bugünkü dersimiz sizge yakın bulgen olsa, kanday yakşı fikirleriniz var olsa, şu birilgen balıkçalarını masını tanıragen bular, tanıraşınızını ister edin. Eğer ders sizge yakın olsa, yaşıl balıkçanı, biraz kinalgen bulsanız kızıl balıkçanı, rasa kinalgen bulsanız sarı balıkçanı tanırıp, öz fikirlerinizini o'qituvchingizga yuborib qo'ying. Aziz bolajon, uydan chiqmay, uyda berilgan vazifalarni bajaring. Uyda qoling.